Assalomu alaykum. Sizlarni g'oyibona ko'rib turganimdan xursandman. Bonus darsligimga xush kelibsiz. Bu darsimni 3 kunlik bepul marafonimga qatnasha olmaganlar uchun talablarga binoan olib beryapman. O'zimni qisqa tanishtiraman. Nilufar Baxtiyorovna bo'laman. 6 yillik ish tajribaga ega SMM va marketing bo'yicha ekspertman. O'rtalar shu kungacha men 6,5 yil ichida 90 dan ortiq mijozlar bilan ishlab, ya'ni proyektlar bilan ishlab, natijaga chiqarib, ular bilan hozirgi kunda ham ishlab kelyapmiz. Ya'ni proyekt degani, mijoz degani aytaylik qanaqadir biznes egasini, brend egasini yoki shaxsiy brend egasini, shaxs egasini Instagram orqali obunachilarini ko'paytirib, o'tda ularni mahsulotini, produktlaridagi o'sha sotuvlarini oshirishda yordam berib kelyapman. Mana shunaqa proyektlar bilan hozirgi kunda ishlayman va jamoam bor, MB Media jamoamda mana shu proyekt bilan birga men bilan ishlashadi. Mobilograf, ssenarist, targetolog, dizaynerlar mana shu jamoa bilan birgalikda ish qilamiz. Ana endi o'rtoqlar 3,5 yildan beri o'quvchi o'qitaman va shu kungacha 700 dan ortiq ham onlaynda, ham offlaynda o'quvchilar o'qitib, ularni 95% hozirgi kunda o'zlarining brendlarini Instagram orqali targ'ib qilib, sotuvlarini oshirib, mijozlarini ko'payib, juda ham mamnun bo'lib kelishyapti o'rtoqlar. Xo'p, o'zi aslida men ikkita oliy diplom egasiman. Ya'ni sharqshunoslik va pedagogik universitetni bitirganman, lekin o'zimning yo'nalishimda ishlamaganman. Nima uchun aynan SMM marketing sohasiga kelib qolganman? Chunki men o'zim avvallari boshqa sohalarda ishlaganimda mijozlarimni ko'paytirishni bilmasdim, sotuvlarimni oshirishni bilmasdim. O'zim sohamda ishlamaganman, to'g'ri, lekin psixologiyada o'qishda davom etganman. Ya'ni universitetdan tashqari men alohida yana ustozlarni ko'rganman. Juda ham ko'p ustozlarni qo'lida shogirdlikka tushib, amaliyotlar ko'rganman va buni asosan psixologman, to'g'ri, psixolog bo'lib Instagramda chiqmaganman, lekin o'zimni hayotimda qo'llash uchun bu fanni o'rganib chuqur kirishganman va psixolog bo'lgim kelmagan, to'g'risini aytsam, chunki psixologlar konsultatsiya beradi, konsultatsiya bergandan keyin mijozni qanaqadir muammosini o'ziga olib olish yuk deb bilardim. O'shaning uchun ham psixolog bo'lgim kelmagan, lekin juda ham katta ustozlarda o'qiganman va deyarli 10 yildan oshiq 10 yillik meni psixologiyada tajribam bor o'rtoqlar. Orada 2016-2017 yillarda qaynona oyijonimlar sababli vizajistka imij yo'nalishiga kirib kelganman va vizajist bo'lib ham ishlab ko'rganman, image maker bo'lib ham ishlab ko'rganman. Studiyada ishlardik, syomkalarda ishlardik, modellarni bo'yantirib, imij yaratib ishlardik va bu sohada 3 yil yurganman va o'zim istagandagi daromad topa olmaganman. Faqatgina pul tikkanman, u daromadlarim qaytib kelmagan. Ana endi orada o'rtoqlar kiprik narashivini ham qilib ko'rganman. NLM sotib ko'rganman, korona yasab ham ko'rganman. Hech qaysida qanaqadir oxirigacha bora olmaganman. Chunki sababi men Instagram yuritishni bilmasdim, mijozni qayerdan topishni bilmasdim. Men o'zim mijoz qidirib yurardim. Tushunasizlarmi? Mijoz meni topishi kerak edi, buni sirlarini umuman bilmasdim. Oradan vaqt o'tib 2020-yilda boshlanish arafasida qo'limda 3-qizim chaqaloq va o'shanda aynan mana shu kasbga, Instagramdagi kasbga, SMM kasbiga yo'nalish kelib qolganman, to'qnashib qolganman. Bitta rus blogeri kuzatib o'tirganimda ana shu bloger menga kursini reklama qilgan va tavakkal qilib o'sha vaqtda 6,5 yil avval $500 o'sha rus blogeri, rus eksperti kursini olganman. To'g'ri, ikkilanganman, qo'rquv bo'lgan, lekin shuni bilganmanki, men hozir Instagramda ishlashni o'rganmasam, men hozir o'sha aytaylik NLM ham sota olaman, makiyaj ham qila olaman, obunachi yig'ib mijozga aylantira olaman, korona ham yasa olaman. Hech bo'lmasa mayli SMM menejer bo'lib ko'rarman, yoki unisi yoki bunisi o'xshir deb mana shunaqa tavakkallar bilan boshlaganman va alhamdulillah o'sha kasbni tanlaganimga umuman afsuslanmayman. Allohimga ming shukr deyman, chunki o'sha kasbim orqali, o'sha bitta qilgan riskim orqali men hozir shu etapda, shu jarayonda turibman. Ortimda 6,5 yillik tajriba, juda ham katta yutuqlarga erishishim, 90 dan ortiq mamnun mijozlar va 700 dan ortiq mamnun o'quvchilarim bor. O'rtoqlar, men o'sha kursimni bitirgan
kursimni bitirmasimdan o'zi birinchi oyi o'zida man bu yerda natija ko'rganman. Уже kursimni pulini bitirganimdan keyin oqlab olganman bemalol. O'shaning uchun ham men keyin bilib qolganmanki, demak Instagram ishlatishni o'rganib olsa, bu yerda zo'r ekan, obunachi yig'ib, ularni mijozga aylantirsa bo'lar ekan degan narsani tushunganimdan keyin, ana shundan keyin уже bunga kirishganman va bunga tegishli bo'lgan, men faqatgina u kursda o'qib cheklanib qolmaganman. Bu aynan Instagramga tegishli bo'lgan bir 20 xilga yaqin kursda o'qiganman. Reels kursi, mobilografiya, grafik dizaynerlik, SMM, marketing kursini o'zi 3 xilida o'qiganman va meni asosiy ustozlarim Rossiyadagi rus ekspertlar bo'lgan va o'sha onlayn tarzda ularning kurslarini sotib olib, mana shunaqa qilib rivojlanib kelganman o'rtoqlar. Xo'p, o'rtoqlar, men 3 kunlik bepul marafon qildim va marafonim aslida nima mavzuda bo'ldi? Instagram orqali sotishni 5 etapi haqida edi. Hammani o'zi qiladigan xatosi nima? Biznes boshlab qo'ygansiz, sizni biznesingiz bor yoki xizmat turingiz bor, aytaylik NL sotasiz, ersak sotasiz yoki kiyim do'koni ochib qo'ygansiz, abuzakida offlayn do'koningiz bor, lekin savdo yo'q. To'g'rimi? Yoki siz xizmat turi egasisiz, aytaylik kosmetolog bo'lishingiz mumkin, psixolog bo'lishingiz mumkin, o'qituvchi bo'lishingiz mumkin. Ya'ni o'zingizni shaxs sifatida qanaqadir xizmatlaringizni Instagram orqali ko'rsatib, o'zingizga ko'proq mijoz yig'ib sotmoqchisiz. Yoki o'sha mahsulotingizni Instagram orqali mijoz yig'ib sotmoqchisiz. Ana endi o'rtoqlar, Instagramda shunchaki rasm joylab, video joylash bilan ish bitmaydi. O'shaning uchun ham bizga strategiya kerak bo'ladi. Strategiya esingizda, oranglarda ko'rganlar bor, ko'rmaganlar bor, lekin shunda hamma bitta eslatib o'taman. Strategiya nima edi? Strategiya Instagramda biznesimizni rivojlantirishga hamda xizmat turlarimizni rivojlantirib, bizni ko'proq obunachi yig'ib, mana shu obunachilarni mijozga aylantirishga, ya'ni bizni Instagram orqali ko'proq sotishimizga yordam beradi. Ana endi siz birinchi navbatda Instagram orqali sotmoqchi bo'lsangiz, sizga mana shunaqa strategiya kerak bo'ladi. Strategiya nimadan iborat? Birinchi navbatda siz Instagramga hamma narsani, ya'ni Instagramda siz sotayotganingizni hammaga sota olmaysiz. Sizning maqsadli auditoriyangiz bo'lishi kerak. Hammaga siz nima sotasiz? Faqatgina non bilan suv bo'lsa hammaga sota olasiz. Atak sizda mahsulot, ya'ni qanaqadir tovarlar bo'lsa, kosmetika, kiyim, aytaylik xizmat ko'rsatish turlari bo'lsa, обязательно hammani o'zini maqsadli auditoriyasi bo'ladi. Maqsadli auditoriyangizni birinchi navbatda belgilab olasiz. Ana undan keyin esa birinchi qiladigan ishingiz upakovka bo'ladi. Ya'ni Instagram sahifangizni upakovka qilib olasiz, qadoqlab olasiz. Undan keyin esa storieslaringiz bo'lishi kerak. Storieslaringiz davomiy va o'zini qonun qoidalariga bo'ysungan holatda stories yuritishingiz kerak hamda content. Ya'ni content degani o'sha siz chiqaradigan reelslar, publikatsiyalar, videolar, rasmlar, matnlar bu content deyiladi. To'rtinchisi esa direct orqali sotish. Ko'pchilik biznes egalarini qiladigan xatosi direct orqali sotishni bilmasligi. O'shaning uchun ham faqat mijozsizdan narx so'raydi va yo'q bo'lib ketib qoladi. Ya'ni to'rtinchisi direct orqali sotish ekan, ya'ni bizning tilimizda leadni обработка qilish deyiladi. 5-etap esa target. Ya'ni siz mana shu etaplarni bajarib bo'lganingizdan keyin siz sotuvlaringizni 5 baravardan 10 baravargacha oshirmoqchi bo'lsangiz, target yoqqaningizdan keyin aytaylik, masalan, $50 targetga tikkan pulingiz, agar siz targetni to'g'ri o'zini qonun qoidasiga doir, ya'ni qonun qoidasiga rioya qilgan holatda yoqsangiz, sizni o'sha $50 tikkan pulingiz target orqali $400 dan $500 gacha sizga qaytib keladi. Ya'ni sizga o'sha mijozlaringiz orqali, savdo sotiq orqali qaytib keladi. Ana endi o'rtoqlar, men 3 kun davomida mana shu 5 etapli strategiyaga qanaqa ishlashini o'rgatdim. Xo'p, endi birinchi kungi mavzuyimiz nimalardan iborat bo'ldi? Marafonimizning birinchi kunida Instagramni biznesdagi o'rni haqida yorib berdim, upakovka haqida va direct orqali sotuv qilish haqida. Xo'p, endi o'rtoqlar, upakovka nima deydigan bo'lsak, bizda, ya'ni sizda Instagram sahifangizni sotuv qilish uchun, mijozni ko'paytirish uchun upakovka bu juda ham katta ahamiyatga ega. Upakovka nima degan? Upakovka bizdagi Instagram sahifamizning ustki ko'rinishi. Ya'ni sizning Instagram sahifangizni ko'rinishi degani. Upakovka uchun avvalambor birinchi navbatda o'sha Instagramdagi rasm, ya'ni biografiyadagi, avatardagi rasm birinchi o'rinda bo'lishi kerak. Ya'ni bu dagi rasmda aytaylik, siz xizmat turingizni sotayotgan bo'lsangiz yoki shaxsiy brendingiz orqali qanaqadir mahsulotingizni sotsangiz, ya'ni siz yuzingizni ko'rsatib chiqmoqchi bo'lsangiz, bu yerda sizni rasmingiz turgan bo'lishi kerak. Yo'q, yuzimni ko'rsatmoqchi emasman. Men o'zimni brendim orqali, qanaqadir brendim orqali targ'ib qilib mahsulot sotmoqchiman desangiz, unda bu yoqqa logotip joylash kerak bo'ladi.
Keyingi etap nimadan iborat? Xo'p, keyingi etapi yo'nalish, ya'ni жирный shrift deyiladi ruschasiga. Bu aslida yo'nalish. Sizni poiskovikdan mijozlar aynan shu yerdan qidiradi. Ko'pchilik shu yerga adashib o'zini ismini va familiyasini kiritib qo'yadi. Bu juda ham katta xato. Bu yerda yo'nalishda sizni aynan hozirgi sohadagi yo'nalishingiz, qanaqadir brendingiz nomi bilan birga qo'shilgan holatda yo'nalish yozilishi kerak bo'ladi. Xo'p, o'rtoqlar, keyingisi biografiya. Bioda nima yoziladi? Biografiyada hammani qiladigan xatosi, masalan, halol sifatli deb yozib qo'yishi, qatori qilib biografiya kiritib qo'ymang. Aynan biografiyaga men aytgan bo'lardim, o'zingizni boshqalardan, aytaylik, boshqa raqobatchilardan ajralib turadigan tarafingizni kiriting degan bo'lardim. Aytaylik, siz qanaqadir NL mahsulotlar yoki ozdiruvchi vositalar sotyapsiz, foydali qanaqadir batli sotyapsiz va o'zingizda qanaqadir natija ko'rgansiz. Masalan, aytaylik, NL kokteyllarni ichib 3 kilodan 10 kilogacha ozgan bo'lishingiz mumkin. Yoki aytaylik, boshqa qanaqadir kosmetikalarni, ya'ni o'zingiz ishlatayotgan kosmetikalaringizni sotib, qanaqadir foydali ko'rgan bo'lishingiz mumkin, to'g'rimi? Mana shuni biografiyaga chiroyli qilib, matncha qilib, ya'ni odamni jalb qiladigan qilib yozib kiritib qo'yishingizni so'rab qolardim. Yoki aytaylik, siz kiyim sotasiz, kiyim sohasidagi odamsiz, do'konlaringiz bor. Va aytaylik, mana shu yerda qanaqadir o'zingizni tajribangizni, ya'ni 10 yillik, 15 yillik biznesda tajribangiz bordir. Mana shu kiyim sotish orqali siz qanaqadir stil, obrazlar yaratishni bilarsiz. Bu juda ham mijozlarni jalb qiladi. Ya'ni sizga tekinga obraz, ya'ni sizga tekinga imij yaratib beraman deb yozib qo'ysangiz mana shu yerga va o'zingizni tajribangizni kiritsangiz, juda ham sizga yangi mijozlarni jalb qiladi. Va mana shu biografiya deyiladi, o'rtoqlar. Keyingisi esa aktualniy, ya'ni dumaloqchalar. Oddiy tilda dumaloqchalar deymiz. O'zi aslida nomi aktualniy. Aktualniyga obloshkalar kidirish kerak va obloshkalarni joylagandan keyin obloshka albatta bizani o'sha asosiy biografiya, asosiy avatardagi rasmimizga, o'sha yerdagi rasmimizning rangiga mos bo'lgan holatda obloshkalar joylashimiz kerak bo'ladi va o'tga alohida qilib papkalar ochib qo'yishimiz kerak. Aytaylik, birinchi papkada nima uchun hozirgi sohada ishlayapsiz? Bosib o'tgan yo'lingiz. Aytaylik, A nuqtam B nuqtam. Yoki o'zingizda qanaqadir mana hozirgi sotayotgan mahsulotlaringiz orqali natijalar bo'lgan bo'lsa, o'zimni natijam deb alohida papka ochib qo'ying. Ya'ni aytaylik, nechidir kiloga ozdingiz o'zingizni mahsulotingiz orqali yoki o'zingizni mana shu batlaringiz orqali, kosmetikalaringiz orqali qanaqa foyda ko'rdingiz. Mana shu holatda aynan jarayonlarni joylab boring degan bo'lardim. Bu juda ham sizni birinchi kelgan mijozingizga juda ham foydali bo'lib, sizdan mahsulot sotib olish ehtimoli baland bo'ladi. Keyingisi esa odzivlar. Mijozlaringizdan kelgan odzivlarni joylang. Undan keyingisiga mahsulotingiz haqida, mahsulotingizning foydalari haqida undan keyingi papkaga joylang. Mana shu tariqasida aktualniylarni, papkalarini alohida qilib 5 ta, 6 ta, 7 ta qilib alohida qilib ochib qo'ying derdim. Nima uchun bu kerak? Birinchi navbatda qarang. Obunachi sizga kirdi. Birinchi navbatda mijoz sizdan sotib olishidan oldin sizga obuna bo'ladi. Lekin obuna bo'lishidan oldin sizni upakovkangizni ko'rinishiga qaraydi. Qani chiroylimi? Masalan, siz ham qanaqadir do'konga kirayotgan bo'lsangiz, masalan, aytaylik, yo'lda ketyapsiz, oldingizdan offline do'kon chiqib qoldi. Do'konga kirishingizdan avval bunday ko'rinishiga qaraysiz. Qanaqadir do'kon sizga jalb qilsa, chiroyli bo'lsa, tagida dekoratsiyalar, o'ziga jalb qiladigan qanaqadir ishingdagi yozuvlar chiroyli bo'lsa, kirgiz keladi va ichida qanaqadir mahsulotlari o'ziga jalb qilib tursa, kirgiz keladi. Instagram sahifani ko'rinishi ham xuddi shu narsa, o'rtoqlar. Ya'ni Instagram sahifani ko'rinishi, upakovkasi chiroyli bo'lsa, ranglari bir-biriga uyg'unlashgan bo'lsa va ranglari to'g'ri tanlanib, logotip yoki ustidagi rasmi, undan tashqari aktualniylarni obloshkasi va pastdagi reelslarni, publikatsiyalarni obloshkalari o'ziga jalb qiladigan chiroyli uyg'unlashgan rangda bo'lsa, obunachi bizga obuna tugmasini bosadi va bizani podpisчикimizga aylanib, borgan sari bizdan sotib olish ehtimoli baland bo'lib, bizga mijozga aylanadi. Ana endi obunachi birinchi kirganida bizani o'sha upakovkamizni ko'rdi, sahifamizni ko'rdi, yoqtirib qoldi, bizga podpiska bosdi. Ana undan keyin birinchi qiladigan ishi storiesga kiradi. Storieslar esa hozir sal vaqtdan keyin gaplashamiz. Hozir bizda upakovka mavzusi davom etyapti. Xo'p, upakovka mavzusida storiesga kiradi. Storiesga kirgandan keyin, ya'ni obunachi bizda birinchi bo'lib biz haqimizda tez va qisqa muddatda tanishib chiqadi. Aynan qayerdan? Aynan o'sha dumaloqchalar, aktualniylar orqali.
O'shaning uchun ham aktualniyni ko'rinishi, aktualniydagi informatsiyalar juda ham muhim hisoblanadi. Ya'ni siz bilan obunachi sizga mijozga aylanishi uchun aktualniydagi tez va qisqa tanishuvlar juda ham shart. Kerakli. Ya'ni storytellinglar, raskazlar, hikoyalar, o'tdagi otsivlar, o'zingizni A nuqtangiz B nuqtangiz nima uchun aynan bu mahsulotni tanlash kerak? Mana shu yerdagi hamma ma'lumotlar sizni obunachingizni mijozga aylantiruvchi eng birinchi vosita informatsiyalar hisoblanadi. Ana endi o'rtoqlar, keyingisi esa bizani joylaydigan reelslarimiz, videolarimiz, publikatsiyalarimiz hisoblanadi. Mana shu reelslarimizning, videolarimizning ustidagi obloshkalari bizani qolgan tepadagi aktualniy obloshkasiga va avatar rasmdagi obloshkani rangiga mos bo'lib uyg'unlashgan bo'lsa bir-biriga, ana shunda bizani mijozimizni, obunachilarimizni bizga obuna bo'lishiga va mijozga aylanishiga olib keladi. O'rtoqlar, bu upakovka edi. Ana endi o'rtoqlar, aslida o'zi Instagramni biznesdagi o'rni qanaqa? Hozirgi kunda siz Instagram orqali любой narsa sota olasiz. Nafaqat kosmetika, nafaqat mahsulot, nafaqat kiyim, любой narsa, hattoki Instagram orqali o'zingizni xizmat turlaringizni, Instagram orqali obunachi ko'paytirib, stomatologsiz Instagram yuritasiz, obunachi ko'paytirib o'zingizga mijoz qila olasiz. Psixologsiz Instagram yuritasiz, obunachi ko'paytirib o'sha obunachingizni o'zingizga mijoz qila olasiz. Konsultatsiyangizga, har xil kurslaringizga, marafonlaringizga, vebinarlaringizga, qanaqadir mahsulot chiqarsa, qanaqadir siz 30 kunlik shukronalik daftarlar chiqardingiz, qanaqadir mini gayd qo'llanmalarni sota olasiz. Любой narsa sotsa bo'ladi. Kurslar sotsangiz bo'ladi Instagram orqali shaxsiy brendingizni qilib. Vrachsiz, nafaqat stomatologlar uchun, любой turdagi vrachlar uchun, любой turdagi shaxs egalari uchun, vizaristlar, kosmetologlar, stilistlar, image makerlar uchun, ya'ni siz qanaqadir o'zingizni qiziqishingiz bo'lsa, любой narsani Instagram orqali obunachi ko'paytirib sotsangiz bo'ladi. O'rtoqlar, mana shunaqa. Hattab yo'q, meni hech narsam yo'q, mahsulotim yo'q, sotishga qiziqmayman yoki qanaqadir kurslar qilmoqchi emasman, shunchaki blog yuritmoqchiman desangiz ham, hattab bloger bo'lib ham Instagram orqali obunachilaringizni ko'paytirib, reklamalar olib, brendlardan reklamalar olib, mana shunaqa reklamalar orqali daromad topsangiz bo'ladi. Shunaqa o'rtoqlar, Instagram platformasi hozirgi kunda zamon talabi bo'lib qoldi va Instagram orqali mana shunaqa qilib daromad topsa bo'ladi. Ana endi Instagram orqali daromad deganda ko'pchilik o'ylaydi, Instagram pul to'layotgan deb. Yo'q, Instagram pul to'lamaydi. Qaytanga bizni Instagramdan foydalanib, ya'ni siz Instagramdan foydalanib mahsulot sotsangiz bo'ladi reklama qilib, o'zingizni o'sha kurslaringizni sotsangiz bo'ladi reklama qilib, o'zingizni o'sha blogdagi hayotingizni ko'rsatib, obunachilaringizni ko'paytirib, reklama olsangiz bo'ladi, pulga kompaniyalar bilan ishlasangiz bo'ladi, UGC kontentlar qilsangiz bo'ladi. O'shaning uchun siz, ya'ni Instagramdan foydalanib turibsiz, platformadan foydalanyapsiz, shu orqali reklamalaringiz orqali pul topasiz, mahsulot sotyapsiz, xizmat turingizni sotyapsiz, reklama sotyapsiz. Bu degani siz Instagramdan foydalanib daromad topdingiz degani o'rtoqlar. Mana shu ma'noda aytiladi. Ana endi o'rtoqlar, keyingisi direct orqali sotuv. Ko'pchilikning qiladigan xatosi, 90% biznes egalarining qiladigan xatosi direct orqali leadni обработка qilishni bilmaslik. Ya'ni bizning tilda keladigan obunachilar hali bizga obuna bo'lmasdan oldin kimdir obuna bo'ldi, kimdir obuna bo'lmadi, targetdan kelib qoldi, ko'rdi, mahsulotga qiziqish bildirdi va mahsulotga qiziqish bildirganda ko'pchilik biznes egasi nima qiladi? Shartli narxini aytib qo'ya qoladi. O'zi aslida qoidasi qanaqa? Ko'pchilikning qiladigan xatosi shunda. Shartli narx aytadi va o'tda oluvchilar, mijozlar yo'q bo'lib qoladi, yo'qolib qoladi. Ana endi o'rtoqlar, buni asosiy siri nimada? Asosiy siri bu yerda sizga mijoz agar siz mijoz bilan shunaqangi muomala qilsangiz, mijozga sotish kerak emas, mijozni og'riqli nuqtasini yoritib berish kerak, ochib berish kerak. Siz mijoz sizdan masalan mahsulot narxini so'raganda, birinchi navbatda u bilan chiroyli muomala qilib, salom alaykum qilib, nima uchun u mahsulot so'rayapti, qanaqa o'ziga so'rayaptimi, dugonasiga ham, onasiga ham kim uchun so'rayapti va qanaqa uni muammolari bor. Uni birinchi so'rab olishingiz kerak. Masalan,
aytaylik siz kosmetika sotyapsiz. Mana bu kosmetikaning narxi necha pul yoki mana bu naboringiz narxi necha pul deb yozib yuborgandan keyin siz aytishingiz kerak: assalomu alaykum, yaxshimisiz, tuzimisiz? Siz aynan qanaqa yuz teriga so'rayapsiz? Quruq yuz terigami, yog'ligami yoki toshmalar toshadigan yuz terigami deb shunaqa qilib kommunikatsiyaga kirishasiz, ya'ni dialog formatiga kirishasizlar. Keyin u aytadi o'zini muammosini, masalan aytaylik toshmalarga, o'zimga toshmalar toshadigan yuzga kosmetika qidiryapman deydi. Keyin siz aytasiz: mana bu kosmetikamiz juda ham zo'r, odzivlari ham zo'r, o'zim foydalandim bundan, mana bu mijozimiz foydalandi, уже 3 kunda o'zini rezultatini ko'rsatdi mana bu kremlarimiz deb siz уже yoritib berasiz. Ya'ni mijozni og'rig'iga yechim berasiz. Bu yerda sotmaysiz. Eng fishkasi ham aynan shunda. Siz mijoz og'rig'iga yechim berganingizdan keyin, masalan aytaylik, qaysidir kremingiz 3 kun o'zida toshmalarga foyda berishi mumkin. Qaysidir keyingi toneringiz bir hafta foydalangandan keyin yana ham ustiga natija qo'shishi mumkin. Уже yana qaysidir yana qo'shimcha aytaylik siviritkalaringiz qanaqadir yana qo'shimcha foyda berishi mumkin. Mana shu kosmetikalaringizni ochib yoritib berasiz. Mijozni og'rig'iga yechim berganingizdan keyin haligi mijoz voy bering, karta raqamingizni bering, xatga pul tashimanga dostavka qilib bering deydi. O'rtalar tushunasizlarmi? Ya'ni direkt orqali mijozga sotish kerak emas. Mijozni og'riqli nuqtasini ochib bersangiz, mijozni o'zi so'rab oladi. Karta raqam bering, men уже olishga tayyorman deydi. O'rtalar, mana shu haqida birinchi kuni gaplashdik. Ana endi ikkinchi kuni marafonimda esa nimalarni gaplashdik? Ikkinchi kuni men stories haqida yoritib berdim. Boya aytganim, storiesda sal bir pas turib gaplashamiz deb. Storiesda nima qilish kerak? Ya'ni siz aytaylik, sizga mijoz kelyapti. Mijoz aytganimdek, sizga birinchi navbatda obuna bo'ladi. Obuna bo'lishdan oldin esa upakovkangizga qaraydi. Upakovkani tushuntirib berdim. Upakovkangizga qaraydi, chiroyli upakovka yoqdi, sizga obuna tugmasini bosdi. Ana endi birinchi qiladigan ish nima bo'ladi? Storiesga kirish. O'zingiz mana blogerga kuzatayotganingizda birinchi bo'lib nima qilasiz? Storiesga kirasiz. Qani bugun nima qildi? Xo'p, bugungi jarayonlari, bugungi va kechagi jarayonlar qanaqa ketayotgan ekan? Ya'ni storiesda sizni storiesiz bor degani, bugun men borman, yashayapman degani, meni jarayonim davom etyapti degani. Ya'ni stories har kuni bo'lish kerak va svejiy bo'lish kerak. Va biz marafonning ikkinchi kunida stories xatolarini ko'rib chiqdik, hamda men stories eng zo'r yuritish bo'yicha top 3 ta qoidasini aytdim. Aslida buni top qoidalari juda ham ko'p, 15 tadan ortiq qoidalari bor. Men eng 3 tasini aytdim. Va o'rtoqlar, stories yuritishda eng katta xatoliklar nimada? Ko'pchilikning qiladigan xatosi bu storiesni bir haftada bir marta joylab qo'yish. Ya'ni настроение bo'lganda joylash deyman men buni. Настроениеңiz bo'lganda stories joylab qo'yingiz, bo'ldi. Shu bilan bir hafta, bir oy yo'q bo'lib ketdingiz. Ko'pchilikning qiladigan xatosi mana shundan iborat. Bunaqa stories yuritmanglar. Chunki ura sizni obunachilingiz yig'ilayotganda, Instagramingiz aktiv bo'layotganda, siz storiesingizni aktiv va qizdirib yuritishingiz kerak. Ana endi keyingi xato, storiesni faqat rasmlar, rasm. Ya'ni faqat storiesga rasm qo'yib bo'lmaydi. Chunki rasm bu ishonchsiz. Rasmni o'zida yuritish storiesni ishonchsizligini bildiradi. Siz qachonki storiesni aralash formatda yuritsangiz, ham rasm, ham говорящий голова, ham live format, ham video format bo'lsa, hammasidan bo'lsa, bu yerda уже mijozni ishonchi sizga ortadi. Bu degani, ademi bu rostdan bor odam ekan, tirik odam ekan, men bundan oson bo'ladi degan natijani beradi va sizdan sotib olish ehtimoli baland bo'ladi, o'rtoqlar. Mana shu xatoliklari ko'pchilikda bo'ladi, hamda stories yuritishi top 3 ta qoidasini hamda stories yuritishi top 3 ta qoidasini men bo'lishdim o'sha kuni. Ya'ni bu yerda nima? Stories orqali o'zi asosiy sotuvlar stories orqali bo'ladi. Nima uchun stories birinchi navbatda turadi? Upakovkadan keyingi jarayon stories bo'ladi. Chunki o'rtoqlar, asosiy sotuvlar stories orqali bo'ladi. Stories orqali auditoriya bilan kommunikatsiya qilinadi. Stories orqali auditoriya bilan aloqa qilinadi. Ya'ni auditoriya bilan ko'proq sizni o'sha jarayonlaringiz aloqa qilishi stories orqali bo'ladi. To'g'ri, direct orqali ham bo'ladi, lekin auditoriya ko'proq aktivligini storiesda sizga bildirsa, bu degani auditoriyangiz sadoqatligi sizga shunchalik baland bo'ldi degani va sizdan sotib olish ehtimoli yana ham baland bo'ladi. O'shaning uchun o'rtoqlar, storiesni oddiygina yuritib qo'yish kerak emas. Bu yerda o'zini etaplari bor. 3 ta etaplardan bitta 3 ta etaplarni hozir yoritib beraman sizlarga. Ya'ni birinchi navbatda bu yerda siz storiesda qizdirish, ya'ni obunachilarni progress qilishni bilishingiz kerak. Qachonki obunachi sizga qiziqsa, jalb bo'lsa, progresslansa, o'shanda sizni mahsulotingizni sotib oladi. Ya'ni qizdirish degani birinchi navbatda siz ertalab turib assalomu alaykum, xayrli kun degan storieslarni yo'qotib,
bo'ldi qilib, bu yerda qaytangi obunachini jalb qiladigan storieslar bilan boshlashingiz kerak. Ya'ni aytaylik siz qanaqadir mahsulot sotasiz, aytaylik kiyim do'koni egasiz va aytaylik storiesi qanaqa boshlanishi kerak. Masalan, men bunaqasini kutmadim yoki bu narsani men yetti uxlab ham tushimga kiritmagandim yoki bir narsa aytsam shok bo'lib qolasizlar. Men bu xabarni eshitdim, o'zim hayron qoldim deb, ya'ni mana shunaqa jalb qiladigan storieslar bilan boshlanishi kerak storiesi birinchisi. Ana endi keyingi etap esa aytaylik, masalan, kecha do'koningizda qanaqadir mijozlaringiz ko'payib ketgan bo'lishi mumkin yoki yangi mahsulot, yangi tovar olgan bo'lishingiz mumkin yoki aytaylik bir 5-6 ta qanaqadir zakaz chiqargan bo'lishingiz mumkin yoki mijozingizdan qanaqadir o'zib olgan bo'lishingiz mumkin. Nima bo'lmasin, o'sha hodisani mana shu storiesdan keyingi moslatib yuborsa bo'ladi. Ya'ni sizni keyinga qo'yayotgan storiesiz aytaylik tovar oldingiz katta partiyada. Men tovar zakaz qildim, lekin juda ham yaqin kunda zakaz qilgandim. Meni tovarlarim men kutgan kundan ham juda ham vohili kelibdi. Endi nima qilsam bo'ladi? Endi men chegirma qilishni o'ylab qoldim. Nima deysizlar deb obunachilardan fikr so'rab olasizlar. Tushunasizlarmi? Ya'ni stories mana shunaqa obunachilardan fikr so'rab, obunachilarni qanaqadir birinchi qizdirib olib, o'zingizga jalb qilib olib, fikr so'rab mana shunaqa orqali sotiladi. Ana endi o'rtoqlar, shu orqali stories yuritilsa, masalan, tovarim keldi, qaranglar qanaqa tovarlar bor, ochamizmi, tayyormisizlar, bugun ochamiz ham, ertaga ochamiz ham. Ya'ni har etapda obunachidan qanaqadir qayta aloqa so'rab olamiz. Chunki bizga obunachilarni, chunki sizga obunachilarning loyalnosti muhim. Loyalnost degani sadoqatligi degan. Obunachi sizga qanchalik sadoqatli bo'lsa, o'shanchalik sizdan xarid qilish ehtimoli baland bo'ladi. Ya'ni obunachi bilan kommunikatsiya qilib, ochamizmi yo'qmi, qilamizmi yo'qmi, qaranglar, voy, ajiotaj qilib ko'rsatib, ya'ni qaysidir kiyimni bekitib, qaysidir kiyimni ko'rsatib, modelni ko'rsatib, tayyormisizlar deb, tushunasizlarmi? Mana shunaqa qilib storieslar yuritiladi va storieslar orqali asosiy sotuvlar bo'ladi. Aslida o'zi sotuvli reelslar ham bor, sotuvli postlar ham bor, AIDA qoidalari degan narsalar bor. Endi ular o'sha chuqurlashgan formatda. Hozir men sizlarga qisqa o'sha marafonda nima o'tganimni yoritib beryapman. O'rtoqlar, keyingisi 3-kunda marafonda men nima o'tdim? Hop, Reels orqali mijoz yig'ish va hookni Reelsdagi o'rni. Reels orqali mijoz yig'ish degani mana hozir aytganimdek kontentni o'sha chuqurlashgan formatlarida bor. Reels orqali mijoz yig'ib, ya'ni Instagramda shunaqa algoritm borki, Reels degan algoritm bizga bepul obunachilarni olib kelib beradi. Meni o'zimni bitta dona Wi-Fi degan nomli Reelsim menga 30 mingtadan ortiq obunachilarni tekinga olib kelib bergan. Men hech qanaqa target yo'qmaganman. Men shu kungacha obunachi yig'ish uchun target yo'qmaganman. Meni videolarim to'pga chiqib ketgan yoki boshqa narsalarga yoqilgan bo'lishi mumkin. Именно obunachi yig'ish uchun yoqilmagan. Targetda o'zini yo'llari bor, o'rtoqlar. Target deganda sizlar faqat sotuv yoki boshqa deb o'ylamanglar. Targetda obunachi yig'ish bor, sotuv qilish bor va prosmotr uchun yoqish bor. O'shaning uchun target deganda umumiy tushuncha ketmasin sizlarda. O'shaning uchun ham men shunaqa tushuntiribman va ishonmayman u bu deb qolsanglar, men aynan obunachi yig'ish uchun target yoqmaganman. Meni o'sha 30 mingtadan ortiq obunachim Reels orqali kelgan, boshqa 10 mingtadan ortiq obunachim boshqa Reelsim orqali kelgan, boshqa Reelsimdan 5 mingtadan ortiq obunachi kelgan va mana shunaqa qilib obunachilar yig'ilganman-da, o'rtoqlar. Ana endi qaranglar, Reelsda qanaqa aloqasi bor bizga? Ya'ni faqat bu platforma Instagramda bor. Bizga obunachini besplatni yig'ib beradi. Ya'ni bitta narsaga to'xtalib o'tmoqchiman. Menga marafonda ko'p savollar tushdi. Telegramda yurg'izsamchi, Instagram yaxshi tushunmayman. Telegram yaxshi-ku, nima uchun aynan Instagram deyishdi. Men shunga to'xtalib o'tmoqchiman. Nima uchun aynan Instagram? O'zi aslida platformalar ko'p. Telegram, Facebook, LinkedIn bor, YouTube bor, Twitter, TikTok, WhatsApp bor, yana boshqa platformalar bor. Nima uchun aynan Instagram orqali obunachi yig'ish va sotish osonroq? Chunki Instagramda Reels algoritmi bor. Masalan, Telegramda unaqa algoritm yo'q. Reels, ya'ni siz video joylaganingizdan keyin o'zidan o'zi prosmotrlaringiz sonini oshirib, obunachi yig'ib bermaydi. Faqat Telegramingizda obunachi ko'radi, o'shani ham ko'rsa ko'rdi, ko'rmasa yo'q.
Undan tashqari WhatsAppda bunaqa narsa yo'q, YouTube'da ham obunachi yig'ish qiyin. Ya'ni u yerda Reels funksiyasi yo'q, sizga o'zidan o'zi obunachi yig'ib bermaydi. Mana masalan YouTube'im ustida yarim yildan beri ishlayapman, lekin 3,5 mingtadan obunachini 3,5 mingtadan yuqoriga chiqara olmayman. Tushunasizlarmi? Ya'ni eng o'sha obunachini tez va zo'r yig'ib beradigan va eng zo'r sotuvlarni qilib beradigan platforma bu Instagram o'rtoqlar. Reels algoritmi shunaqaki, sizni o'sha Reelsiz odamlarga yoqqan sari o'sha Instagram boshqa begonalarga ko'rsatadi. Voy qara, ko'r, mana bu falonchiga yoqdi, mana pismadonchiga yoqdi, senga ham yoqishi mumkin. Odamlar ko'proq ko'ryapti, reaksiya bildiryapti, kommentariy yozyapti, samolyot tugmasini bosyapti deb o'sha topga chiqazib beradi. Ana endi topga chiqqandan keyin sizga tasavvur qiling, beskoneечно cheksiz obunachi kelaveradi. Va bu 30 mingta deganim bitta dona misol. Kimdirlarga 50 mingta kelgan, kimdirlarga 60 mingta kelgan. Buni cheksiz sanog'i yo'q. O'shaning uchun o'rtoqlar, va bu nimaga ahamiyat berish kerak bunaqa reels bo'lishi uchun? Huquqqa o'rni juda ham katta. Huquq degani nima degani? Huquq bu 3 sekund ichidagi obunachini o'ziga jalb qilib oladigan etapi, ya'ni jarayoni. 3 sekund ichida siz huquq orqali obunachini o'zingizga jalb qilsangiz, bo'ldi, reelsingizni oxirigacha ko'rishadi. Qayta ko'rishadi yana. Tushunyapsizmi? Huquq bu demak bizning videoyimizni boshida 3 sekundlik jarayon hisoblanadi. Aytaylik, o'sha orqali siz qanaqadir matn orqali, so'zlar, gaplar orqali huquq ishlatgan bo'lishingiz mumkin. Aytaylik, qanaqadir videoni o'zini montajini huquq qilib ishlatgan bo'lishingiz mumkin. Mana shular bo'ladi. Masalan, men o'zimni Wi-Fi degan rolikimni aytadigan bo'lsa, Wi-Fi degan rolikimda men chiqmayapman, assalomu alaykum, yaxshimisiz, tuzukmisiz deb so'rashmayapman deb ko'ringlar, men qanaqa ishlaganman buni. Wi-Fi ga ko'p joyda qiynalib ulamoqsizlarmi? Unda men sizlarga hozir zo'r fishka ko'rsataman. Yana ham ko'proq shunaqa ma'lumotlarga ega bo'lish uchun menga obuna bo'ling va like bosing. Ya'ni ko'rdinglar, ahamiyat berdinglar. Men bu yerda nima deyapman? Wi-Fi ga ko'p joyda qiynalib ulanmoqsizmi deganman. Ya'ni obunachilarni srazu bolevой tochkasiga urganman-da. Odamlar ha voy shunaqa deganda oxirgacha ko'rgan. Keyin uni amalda qilib ko'raman deb qayta ko'rishgan, samolyotlar bosishgan, do'stiga jo'natgan, dugonasiga jo'natgan, saqlab qo'ygan. O'sha videoyim hamma joyda tarqalib ketgan va bu menga 30 mingtadan oshiq obunachini olib kelgan. Ana endi o'rtoqlar, demak huquq nima degan ekan? Videoni boshida obunachini bolevой tochkasiga urib, jalb qilib olib, obunachini huquq orqali obunachi videoni qayta ko'rishga va oxirigacha ko'rishga undaydigan yo'nalish hisoblanadi. Ana endi o'rtoqlar, siz video joylaganingizda, reels qilganingizda shunchaki oddiy video emas, huquq bilan ishlatib qilsangiz, ana shunda sizni prosmotrlaringiz ko'p bo'lib, ana shunda sizni obunachilaringiz cheksiz kelib, u obunachilaringizni siz mijozga aylantirib olsangiz bo'ladi. Stories orqali qizdirib, mijozga aylantirib, o'sha sotsangiz bo'ladi o'rtoqlar. 3 kunlik marafonimda aynan mana shu mavzularni ko'rib chiqdik. Juda ham foydali bo'ldi. Men hattoki ishtirokchilarga vazifa berdim. Vazifalarning ketidan masalan upakovka vazifasi, undan tashqari stories vazifasi va reels vazifalari berildi. Va lekin biroq bu 5 etap esingizda, ya'ni strategiya. Strategiyada maqsadli auditoriya bor. Ya'ni siz Instagramda biznesingizni yuritib ishlab ketishingiz uchun bu uchalasini o'zi yetarli emas. Bu patir uchidan bitta ush o'xshaydi o'rtoqlar. Aslida chunki men butun boshli mana shu bilimni beraman desam 3 kun yetarli emas. Chunki bu bilim 2,5 oylik bilim. Mana 6,5 yillik tajriba amaliyotlarimdan kelib chiqib, men 3 kunning ichida bu bilimni berishga fiziki ulgurmayman va undan tashqari Instagramda to'laqonli sotuv qilish uchun va oxirigacha olib borish uchun bu yerda kontentlar ustida ishlash shart, target ustida ishlash shart.
direct orqali обработканы oxirigacha olib borish shart va storieslarni oxirigacha progresslashni o'rganib, storieslarda o'zini formatlarini o'rganish shart va endi to'g'ri upakovka bir marotaba narsali, lekin mana bularni etapi doimiy bo'lish kerak va albatta maqsadli auditoriyani ham aniqlab olish shart. Ana endi o'rtoqlar 3 kunning ichida men butun bunaqa dasturni tushuntirib bera olmaganim hisobiga talablarga binoan ko'pchilik mendan so'rashdi, kursingiz bormi va hokazo deyishdi. Menda kurs emas, menda dastur bor. Dastur bu 2,5 oylik InstaSchool dasturi bor. Nima uchun bu kurs emas, nomi dastur? Oddiy kurs bilan InstaSchool dasturimni osmon bilan yerchalik farqi bor. Chunki bu maktab tizimidagi dastur va 2,5 oy davom etadi. Hamda InstaSchool dasturi ichida 7 ta kurs mavjud. 7 ta kursdan tashqari u yerda mani darsliklarimdan tashqari asosiy darsliklar maniki va eng ko'pi maniki, mendan tashqari 5 ta mehmon speaker bor. Va undan tashqari nima uchun InstaSchool oddiy kurs emas, dastur, maktab sistemasidagi nazorat tizimi bor. Ya'ni siz dasturga kirganingizdan keyin, dastur qo'lga kiritganingizdan keyin siz umumiy chatga kiritilasiz, kanalga kiritilasiz, alohida guruhlarga kiritilasiz va siz nazorat ostida bo'lasiz hamda sizda kundalik bo'ladi. Ya'ni kuratorlarimiz sizni ismingizni, familiyangizni kiritib kundalik nazoratiga olishadi. Ya'ni har bitta sizda ko'rilayotgan vazifalaringiz tekshirildi, tekshirilmadi, bajarilmadi nazorat ostida bo'lasiz. Ya'ni bizda oddiy kurslarga o'xshab, boshqa kurslarga o'xshab bo'ldi, kursni oldi, kursga kirdi, bo'ldi, darsni ko'radimi, ko'rmaydimi farqi yo'q emas. Siz nazorat ostida bo'lasiz va sizdan har safar uyga vazifa talab qilinadi hamda siz umuman chetda qolib ketmaysiz. Undan tashqari InstaSchool dasturim ichida qanaqa kurslar bor va qanaqa darsliklar o'tiladi sizlarga yoritib bermoqchiman. InstaSchool dasturimda birinchi navbatda Instabalance kursi beriladi. Instabalance kurs bu psixologik kurs. Nima uchun men psixologik kursni birinchi navbatda qo'shdim, kiritdim? Aslida bu kasbga oid bo'lgan dastur, ya'ni kasbga oid bo'lgan bilimlar. Gap shundaki, meni o'zi ikkinchi soham. O'zi avval boshida aytganimdek, o'rtoqlar, men 10 yillik psixologman va bu sohaga men asosan o'zimni qiziqishlarim bo'lgani uchun, bu qiziqishlarim uchun rivojlantirganman va bu meni asosan hayotda o'sishimga, ya'ni oilada, ishda, karyerada, hamma ishlarimga ulgurishimga juda ham yordam bergan fan hisoblanadi. O'zimni boshimdan o'tganini, ya'ni o'zimni o'sha etaplarimdan o'tganini, o'zim qanchalik shu kungacha yetib kelganim uchun ham buni sizlarga ilingan holatda o'zimni Instabalance yangi psixologik darsimni aynan mana shu kursimda yoritib berganman. Ya'ni buni o'ylamanglar, 2 ta dona, 3 ta dona darsdan iborat. Bu полноценный kurs, ichida 12 ta katta 1 soatlik darsdan iborat va vazifa amaliyotlari bilan bo'ladi. Nima uchun bu kursni men kiritdim kasb sohaga? Sababi siz ham bilmaysiz, men ham bilmayman, sizda aytaylik kasbga bo'lgan, daromad topishga bo'lgan qanaqadir ichingizda bloklaringiz bo'lishi mumkin. Aytaylik, meni o'zimda qisman bo'lgan shu narsa, meni o'zimda shaxsan bo'lgan shu narsa, aytaylik, qanaqadir etapda bir xil daromad topishga o'rganib qolganman va aytaylik 3-4 yildan keyin men уже u daromadimga o'rganib qolganimdan keyin, masalan, aytaylik bir oyda $2000 topadigan bo'lsam proyektlarimdan, уже men u proyektlarni kattalashtirgim kelgan va ko'paytirgim kelgani hisobiga men etapga chiqmoqchi bo'lganman, lekin ichimda qanaqadir bloklar bo'lgan. Aynan mana shu bloklarni, to'siqliklarni yengishda psixologik darslar menga yordam bergan. O'shaning uchun ham aytaylik, siz daromadga chiqmoqchimisiz? Nafaqat daromad, hayotingizda aytaylik oilangiz bilan, farzandlaringiz bilan, yaqinlaringiz bilan yaxshi aloqani o'rnatmoqchimisiz? Buni hammasiga sizga aynan Instabalance darsliklari yordam beradi. Chunki ichida men kiritganman xafagarchiliklar, har xil bloklar, qo'rquv, o'ziga ishonchsizlik, mas'uliyatsizlik, samootsyenkangiz past bo'lsa qanaqa qilib baland qilish kerak, qanaqa qilib ko'tarish kerak, qanaqa qilib muvaffaqiyatli inson bo'lishingiz kerak, qanaqa qilib disiplinaga kirishingiz kerak, qanaqa qilib o'sha boshqalarda bo'layotgan, o'xshayotgan narsa sizda o'xshamayapti, qanaqa qilib sizda o'xshash kerak bu narsa. Mana shularning hammasini Instabalance'ga kiritganman, o'rtoqlar. Undan tashqari, keyingi kursimizda dasturning ichidagi kurs bu InstaStart. Ya'ni InstaStart oranglarda aytaylik, 0 dan kirayotgan bo'lsa,
masalan Instagram ochishni bilmayman, kimdir menga ochib bergan, qayerdan boshlashni ham to'liq bilmayman, storieslarni, reelslarni yaxshi joylashni bilmayman, qanaqa qilib uni оформлять qilish kerak, qanaqa qilib chiroyli qilish kerak, qanaqa qilib aytaylik Gmail kiritish kerak, qanaqa qilib parolimni eslashim kerak, qayerdan kiritishim kerak, bularning hammasini mana shu Instastar darsimizda o'rgatadi. Bu ham kurs, bitta dona darslik emas, ichida butun boshli o'sha knopkani qanaqa bosish, qaysi etapdan keyin nima qilish kerakligi haqidagi knopka kursi. Ana endi keyingisi Insta dizayn, ya'ni bu yerda grafik dizaynerlik mini kursimiz bor. Aytaylik, masalan, siz o'sha Instagramingizga upakovka qilish uchun logotip yasashingiz kerak o'zingizning brendingizga. Hozirgi kunda logotiplarning eng arzoni $30 $200 gacha qilinadi. Kimgadir zakaz berib yasaysiz. Undan ko'ra siz o'zingizning mana proyektingiz uchun, o'zingizning brendingiz uchun, o'zingizning ishingiz uchun logotip yasashingiz uchun mana shu logotip darsliklari, aytaylik, vizual uchun, Instagramingizning upakovkasi uchun qanaqa qilib vizual qilish kerak, qanaqa ranglar bilan ishlash kerak, qaysi brendga qaysi rang tushadi, mana shu hammasi mana shu Insta dizaynda kursida kiritganman. Ana undan keyingisi SMM va marketing darsliklari. Bu darsliklarda juda ham zo'r, yangi oxirgi mana 2025-yil va 2026-yilda va 2026-yildan keyingi 2027-yilda bo'ladigan yangiliklarni kiritganman. Chunki sababi Instagram rasmiy direktori Adam Mosseri'da tez yangiliklar chiqib turadi va 1 yil, 2 yil oldinga nima bo'lishini u e'lon qilib turadi, qanaqa prognozlar bo'lishini va nima instrumentlar chiqishini e'lon qilib turadi. Mana shularni aynan mana shu SMM marketing darsliklarida kiritganman. Marketing darsliklarini esa siz qanaqa qilib biznesingizni kattalashtirsangiz bo'ladi, qanaqa qilib yana ham rivojlantirsangiz bo'ladi, qanaqa qilib tanitsangiz bo'ladi. Mana shu darsliklarni aytaylik, siz Optimga mijoz kerak sizga, siz ko'proq B2B bilan ishlamoqchisiz, qanaqa qilib SWOT tahlili qilish kerak, mana shular hammasini marketingda o'rganasiz. Va undan tashqari marketingda mehmon spikerimiz, qo'shimcha mehmon spiker ham dars o'tib beradilar. Undan keyin Insta Stories, botda aynan stories orqali qizdirish, boya aytganimdek, men kichkinagina o'zimning bilimim bilan bo'lishdim, ozginagina, lekin aslida o'tda katta va zo'r mavzular bor. Stories asosiy qoidalari nima, o'sha 20 ta asosiy qoidasi nima, qanaqa qilib qizdirish kerak, qanaqa qilib auditoriyani jalb qilish kerak, qanaqa qilib axlatlarni ko'tarish kerak, mana shular hammasi mana shu Insta Stories darsligida va Reelslarga stories yozish ham, jalb qiladigan huquqli storieslarga Reels yozish ham, ya'ni Reelsga matn yozish, aytaylik, siz Reels joylashingiz kerak, hobotga gapni nimaga chiqib nima gapirishi, Reels ketim-ketligi nimadan iborat bo'lishi kerakligini bilmaysiz. Bu yerga matn tuzish kerak, ya'ni ssenariy deymiz. Qanaqa qilib ssenariy tuzishlarni hammasini mana shu Insta Storiesda o'tib berganman. O'rtoqlar, keyingisi shaxsiy brend. Aytaylik, oranglarda shaxs egasi o'zingizni yuzingizni ko'rsatib, blog yuritib, aytaylik, biznesingizni yoritib, yoki bloger bo'lmoqchisiz, qanaqadir o'zingizni shaxsiy brendingizni ko'rsatib ekspert bo'lmoqchisiz. Aynan bu bo'yicha ham darsliklarimiz bor. Chunki shaxsiy brendingizni yo'lga qo'yish uchun duch kelganchalik bo'ldi, o'zingizni yuzingizni ko'rsatsangiz bo'ldi emas, o'zingizni qadriyatlaringizni, o'zingizni plus taraflaringizni, qaysi taraf bilan chiqishingiz kerak ko'proq, qaysi taraf bilan siz tanilgingiz kelyapti, aslida shaxsiy brend nima va uni etaplari hammasi, shaxsiy brend qadriyatlari mana shu mavzuda yoritib berganman. Undan tashqari nutq modulini ham qo'shganman, chunki ko'pchilikda shaxsiy brendini yoritayotganda, shaxsiy brendi bilan chiqib gapirayotganda, kamerani oldida qo'rquvlar, gapni bir-biriga qo'shtira olmaslik, qanaqadir ikkilanish, tutuqlanish, dovdirashlar bo'ladi. Bu tabiiy holat. O'shani inobatga olgan holatda o'rtoqlar nutq modulini qo'shganman. Ya'ni bu yerda nutq modulida meni o'zimning ustozim, mendan yosh Dilfuza Akmalovna dars o'tib beradilar va shu darsliklardan keyin siz bemalol qo'rqmasdan, tutilmasdan gapirishni o'rganasiz. Ana keyingisi o'rtoqlar mobilografiya pro darajada. Buni ham mehmon spiker o'tib beradilar. Qanaqa qilib syomka qilish, qanaqa qilib yorug'liklar berish, tabiiy yorug'lik, quyoshdan qanaqa foydalanish kerak syomka qilish uchun, sun'iy yorug'lik, lampalardan qanaqa foydalanish kerak,
qanaqa qilib professional syomka qilishingiz kerak uyda bo'lib turgan holatda. Buni hammasini ko'rsatib beradilar. Faqatgina o'sha o'zlarining professional texnikalari hammasini ko'rsatib beradilar. Modelni syomkalarni, do-postlarni, food syomkalarni, qanaqa qilib kompozitsiya qilishlarini bu yerda mobilografiyadan mehmon spiker chaqirganmiz, ular dars o'tib beradilar. Keyingisi Insta AI kursi, ya'ni bu yerda sun'iy intellekt, ya'ni AI bilvositlar zamon talabi bo'lib qoldi. O'sha siz ko'rayotgan qimmat buvini videolari, rasmlar, yangicha rasmlar, Jennifer Lopez bilan quchoqlashib rasmga tushish, Michael Jackson oldida rasmga tushish, mana shu hammasi shu sun'iy intellektda AI kursimizda o'rgatiladi. O'rtoqlar, keyingisi Insta sotuvning ichida target ham bor. Insta sotuvda sotuv texnikalari, sotuv voronkalari, sotuv ko'nikmalari hammasi kiritilgan. Bu yerda mehmon spikerimiz borlar va target darsliklari. Instagramdan target yoqib yurgan bo'lsangiz, Instagramdagi target hech narsa emas, o'rtoqlar. Targetda 3 xil yoqish yo'li bor. Mana shu uchalasini ham mehmon spikerimiz o'rgatadilar. Instagram orqali, MetaSuite Business orqali va Ads Manager orqali. O'shaning uchun bemalol bu yerda siz o'sha professional targetlarni yo'q qiladigan bo'lib ketasiz. Ana undan keyin o'rtoqlar, bu talablarga binoan buni hamma kurslarda ham, boshqalarning kursida ko'rurmaysizlar, ya'ni zapusk modeli. Nima uchun zapusk modelini kiritdim? Zapusk nima degani bu? Aytaylik, o'zingiz kelajakda qanaqadir o'zingizni kursingizni qilmoqchidirsiz, marafonlaringizni qilmoqchidirsiz. Qanaqa qilib odam yig'ish kerak, kurs qilish uchun kimlarni jalb qilish kerak, kimlar bilan birga siz ishlashingiz kerak kursingiz bo'lishi uchun. Ya'ni o'zingiz kurs qilmoqchi bo'lsangiz, aynan zapusk modeli siz uchun. Bu yerda ham mehmon spikerimiz borlar. Aynan kurs qilish bo'yicha, nimadan keyin nima qilish bo'yicha, qanaqa qilib bir o'zingiz uchun kurs qila olishingiz bo'yicha butun barcha sir asrorlarini ochib, darsliklar o'tib beradilar, o'rtoqlar. Ya'ni bu yerda sizlar kurs qilishni ham o'rganib chiqib ketasizlar. O'rtoqlar, ko'ryapsizlarmi? Insta School 2,5 oylik dastur, ichida 7 ta kurs, 5 ta mehmon spiker. Bu hamma 5 ta mehmon spikerni men pul to'lab chaqirganman. 7 ta kurslarni alohida yozdirganman. Uni montaji, videograflarni, studiya arendalarini, hammasini pulini aytmasam ham bo'ladi. Undan tashqari o'rtoqlar, eng qimmatligi mayli pul ham topiladi. Men bu dasturni ichida 10 oydan beri jamoam bilan birga ishlab kelyapman. Ya'ni pul topiladi, ishlab topamiz, lekin vaqt bu orqaga qaytarib bo'lmaydigan qimmatli resurslar. 10 oylik mehrimni berganman shu dasturga va bitta o'zim emas, jamoamni ham kuchi ketgan. O'shaning uchun ham o'rtoqlar, bunaqa dastur boshqa joyda yo'q. Ishonavringlar, uje surishtirib ko'rsanglar ham bo'ladi, qidirsanglar ham bo'ladi. O'shaning uchun ham bu Insta School dasturi, maktab tizimidagi dastur. Siz dasturga kirganingizdan keyin mana shunaqa tizimda bo'lasiz. Sizning familiyangiz kiritiladi, ismingiz kiritiladi va har bitta uyga vazifa tekshirib olganlaringizni, tekshirilayotganlari nazorat ostiga olinadi, o'rtoqlar. Undan tashqari bu ham hali hammasi emas. Bonuslarim bor. Ya'ni mani dasturimni qo'lga kiritganlar uchun tadam, mana o'rtoqlar, o'sha bonuslarim, ya'ni dasturimni qo'lga kiritganlar uchun mana shularni men sovg'a qilaman tekinga. Aslida buni 2-3 ta odam so'radi, iltimos qilib sotib olishdi. Men ikkitagina mana shu kitobim bilan daftarimni 500 ming so'mga sotib yubordim. Lekin sizlar dasturga kirsanglar, sizga puli tekinga tushadi va undan tashqari dasturimizning narxi juda ham minimal tarzda qo'yib qo'yganmiz. Sababi aslida qaranglar, 10 oylik ish jarayoni va meni 6,5 yillik tajribam, undan tashqari 2,5 oylik dastur, 7 ta kurs, 5 ta mehmon spiker. Buni aslida men $1000 bemalol maza qilib sotsam bo'lardi, to'g'risi. Даже offline degilarimda ham, offline dasturimda ham joyi qolmadi. Men bu yerda hozir onlayn tarzda kattalashtirdim buni. Offline'da o'sha joyimizda qolmadi. O'rtoqlar, lekin men hamma olsin, maza qilib foydalanishsin, ayollarimiz, erkaklarimiz o'zini o'sha brendini yo'lga qo'yayotganlar, o'zini shaxs sifatida olib chiqayotganlar, Instagram orqali obunachi ko'paytiraman, Instagram orqali sotaman deydiganlar uchun ko'proq foydam tegsin insonlar degan tarzda men minimal summa qo'yib qo'yganman. O'rtoqlar, eshitib to'g'risi kulib orasizlar ham, hayron bo'lasizlar ham. Chunki buning ichida men bonuslari ham bor. Xo'p, bunisi Insta School kitobim, mana
kitob qilib yozganman. Butun o'sha Instagramma algoritmlari haqida, qanaqa qilib foydalanish kerak, qanaqa etaplari bor, nimalardan, qaysi funksiyalardan foydalanish kerak, Instagramga nima kasbli tegishli, butun Instagram bo'yicha, biznes bo'yicha mana shu kitob ichida yoritib berganman. Bunisi esa 30 kunlik daftar, aynan Instabalance kursim uchun. Instabalance kursda siz Instaschool botdagi asosiy darsliklar boshlanishidan avval Instabalance kursda o'qiyotganingizda siz ichki holatingizni to'g'irlashingiz kerak. Ya'ni o'sha pulga bo'lgan bloklaringizni ochishingiz kerak, xafagarchiliklaringizni, insonlarga bo'lgan abidalar yoki o'zingiz o'sha Instagram oldida qo'rquvlaringiz bo'lsa, biznesingizni kattalashtirishda qo'rquvlaringiz bo'lsa, shu bloklaringizni olib tashlashingiz kerak. Bunga sizga Instabalance yordam beradi va bu mani 30 kunlik daftarim. Sizni treker odatlariga chorlaydigan mana shunaqa daftar. Ya'ni qaranglar, 30 kunga mo'ljallagan. Botda masalan bugun kayfiyatingiz qanaqa, nima ishlarni qildingiz, qaysi vazifalarni qildingiz, qaysini uddaladingiz, qaysini uddalamadingiz. Ya'ni bu o'rtoqlar 30 kun davomida Instabalance'da qo'lingizdan ushlab falonchi yur san bilan birga rivojlanamiz deb qo'lingizdan ushlab boradigan bu qo'llanma, tushunyapsizmi? Bu esa kitob. Men shuni bonusga sovg'a qilyapman. Premium tarifidagilar uchun, bunisi esa maxsus sovg'a boksi bilan birga VIP tarifidagilar uchun bizani brend krujkamiz bilan birgalikda botda kitob, daftar, mana shu brendoviy boksimizda, bunisi premium uchun, bunisi VIP uchun. Ana endi premium bilan VIP farqi nimada? Premiumda kuratorlarning nazorati ostida bo'lasiz. Hamma darsliklar meniki, xavotir olmanglar. VIPda esa men bilan birga-bir ishlaysiz. Tushunyapsizmi? Farqi shunda. Ya'ni unda ham bunda ham men borman, lekin VIPda siz bilan birga-bir ishlayman. Farqi shunda. O'rtoqlar, Instaschool dasturiga yozilib olishga ulguringlar. Sababi bu 6 oyda bir martagina ochiladigan dastur. Hozir ochiladi, shu bilan keyingi yil ochiladi. Hozirgi potokdan keyin, shu bilan 6 oydan keyin ochiladi, o'rtoqlar. Chunki men buni hadeb ochmoqchi emasman. Meni juda ham katta kuchimni oladi, ko'pgina vaqtimni oladi. O'shaning uchun ham meni o'zi asosiy qiladigan ishim proyektlar bilan ishlash bo'lgani uchun ham bu menga qo'shimcha talablarga binoan bo'lgan holatda ochayotgan dasturim bo'lyapti. Instaschool dasturimga yozilish uchun esa hozirgina telefon raqamingizni qoldirsangiz, pastdagi ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasiz, ismingizni yozasiz va ishlaydigan telefon raqamingizni yozsangiz, menejerlarim sizga aloqaga chiqib, narxlar bilan va qo'shimcha yana ma'lumotlar bilan bo'lishishadi. Salomat bo'linglar. Instaschoolda ko'rishguncha o'rtoqlar. Sababi Instaschool bu sizni kelajagingiz. Instaschool orqali siz biznesingizni, shaxsiy brendingizni va sotuvlaringizni oshira olasiz. Chunki hozirgi kunda Instagram bu zamon talabi bo'lib qoldi. Zamondan orqada va raqobatchilardan qolib ketmasligingiz uchun, brendingiz yo'q bo'lib ketmasligi uchun ham Instagramdan hozir foydalanishingiz kerak. Salomat bo'ling. Instaschool dasturida ko'rishguncha.